Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana hozir do'konimizga yangi 9 kuchli mototsiklimizdan keldi. Hozir mana buni tanishtirib o'tamiz. 177 motor, benzinli motor, mana 9 kuchi bo'ladi. Hop, firmasi Kentaur Tiller firmaniki. Mana baquvat o'sha Xitoyda o'z ishlaydigan davlat firmadan. Rollari ham uzun, zatga ham moslangan holatda bo'ladi. Uzun rollardan. Hop, motori ham shu katta 177 motordan statorli, akkumulyatorli, mana statorlari ham 12 volt. Akkumulyatorlari ham Damaz akkumulyatoridan, katta akkumulyatordan. 12 voltlik, 28 amper. Balonlari 512lik Cherokee balondan, o'qlari ham 90 gradusli, ikkala tomoni bo'lib 180 gradusga aylanaveradi. Orqa o'qlari ham mana uzun o'qlardan qo'yilgan, baquvvat, ancha ham korobka ham katta 190 korobkadan qo'yilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Hop, frezasi ham 4 qatorli emas, yangi variantida 5 qatorli mana. 1 qator, 2 qator, 3 qator, 4, 5 qator. O'ng tomonda 5 qator chap tomonda bo'ladi. Faralari ham LED faradan qo'yilgan. Mana vozduqlari ham, mana glyushtirlari ham yangicha fasonda. Ko'rishlaringiz mumkin, masli qo'yib qo'yib ishlatasizlar. Benzin baki 5 litrlik eltadi. Mana hozir ochib ko'rsataman. Mana. Kentaur Tiller firmaniki. Bak 5 litrlik ko'rishlaringiz mumkin, gazlari legirovkalangan holatda ishlatib o'tatib beriladi. Xohlaganlar uchun upakovka holatda ham beriladi. Buni narxiga kelib bo'lsa, endi narxi 7 million 300 ming so'm, kami bor kelishtiramiz. Mana rollari ham legirovka bo'ladi. Taqa-baqa buriladi, lekin daraxtlar orasidan haydagan bo'lsa, yon tomonga o'tib olib turib haydasa ham bo'laveradi. Jatga rollari baland past bo'ladi. Jatga qo'yilganda rol naborot qaratiladi, akkumulyatorda olib qo'yilib, jatga orqa tomonga ilinadi. Qishloq xo'jaligi bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar, optim narxlarda. Nomerlarimiz ekranning ost qismida bo'ladi. Kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Mana kuluchlari ham bor. Svetcha kuluchi va hamma kuluchlaridan bor kitobchalari, 6 oy garantiyalari bilan. Mana barcha turdagi mototsikllardan bor, optim narxlarda. Manzilimiz Qo'qonda. Mana Saxiy magazini. Yangi bozorvod Anqara yo'li, Afg'oniston yo'lida joylashgan magazin. E'tiborlaringizga rahmat, kattakon.